Şunday qilib dersimizni boshlaymiz. Demak, bugungi mavzuimiz siydik haydovchi dori vositalariga bag'ishlangan va mavzuni nomidan ham ko'rinib turibdiki, ushbu dori vositalarini ta'sirini ostida siydik haydovchi effekt, ya'ni inson organizmidan ajraladigan siydik hajmini miqdorini oshishi kuzatiladi. Kim eta oladi? Bir kunda normada qancha siydik ajraladi insondan? Bir kunda qancha ajralishi kerak? Bir kunda qancha siydik ajraladi? Variantlarni kommentariyga yozamiz. Qo'rqmasdan sizlarni baholayotganim yo'q. Faqatgina sizlarni fikringlarni bilmoqchiman. Bir kunda insondan qancha siydik ajraladi? Afsuski ovozinglarni eshitmayapman. Shunga 5 litr deb yozibdilar Gulmira. Hop, 2 litrcha, 1 litr, 2, 3 litr. Hop, yaxshi variantlar kelyapti. Demak, normada mana Behruz, Nigora, Saodat ancha javobga yaqin, to'g'ri javobga. Demak, eng kami 500 ml bo'lishi kerak. Eng kamida bu iste'mol qilingan ovqatni miqdoriga qarab, eng ko'pida demak 3500 ml, bu degani 3 yarim litr. Va bularni o'rtachasini oladigan bo'lsak, demak 1 yarim 2 litr, bu o'rtacha ko'rsatkich chiqadi. Lekin minimal 500 ml, maksimal 3 yarimdan ortmasligi kerak. Nega? Chunki 500dan kam chiqqani bu oligouriya deb ataladi. Oligouriya, ya'ni siydik hajmini kamayishi, bu ko'pgina kasallik holatlaridan dalolat beradi. Ya'ni buyrak yetishmovchiligi rivojlanayotgan bo'lishi mumkin, yoki umuman bemor kam miqdorda suyuqlik iste'mol qilgan bo'lishi mumkin. O'shandagina, demak, siydik hajmi kamayib ketadi. Lekin bu oligouriya holati judayam, nima desa bo'ladi, trevojniy zvonok deyiladi. Nega? Chunki buyraklarni faoliyati buzilganligidan va ular siydik ishlab chiqarmayotganidan dalolat beradi. Xuddi shunday poliuriya ham, ya'ni boyagi aytilgan 5 litr suv ham nima hisoblanadi? Ortiqcha, ko'p hisoblanadi. Bu qandaydir bir fon kasalligi borligidan, endi ko'p suyuqlik iste'mol qilgan bo'lishi mumkin, bu birinchidan, yoki o'sha hammaga ma'lum bo'lgan qandli diabet kasalligi, yoki ko'pincha o'sha qandli diabet bilan adashtiriladigan qandsiz diabet kasalligi ham bor. Bu gormonal fondagi o'zgaruv hisoblanadi. Demak, ushbu kasalliklarda ajralib chiqayotgan suyuqlik miqdori oshib ketadi va buni biza poliuriya deb ataymiz. Poliuriya. Demak, normada siydik hajmi 500 mililitrdan, o'sha 0,5 baklashkadan, demak 3 yarim litrgacha bo'lishi kerak. Endi siydik haydovchi dori vositalarini va buyraklar haqida gaplashishdan oldin, buyraklar qanday vazifani bajarishi haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Demak, birinchisi bu kislota ishqor muvozanati. Buni endi tibbiyot oliygohlarida o'qiydigan bolalar bilishadi. Ya'ni qonni pH'ini boshqaradi. Bu qonni pH'i judayam nozik, judayam nima desa bo'ladi, hayot uchun muhim bo'lgan ko'rsatkich hisoblanadi. Ya'ni bizani qonimizni yo ishqoriy yoki kislotalik darajaga o'tib ketish darajasini ko'rsatadi va buni judayam kichik o'z ko'rsatkichlarga o'zgarishi insonni hayoti bilan bog'liq bo'lgan og'ir asoratlarga sababchi bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham buyraklar o'sha bikarbonatni ishlab chiqarish orqali, bundan tashqari ortiqcha suyuqlik, kislota ishqorlarini zararsizlantirish orqali, demak, pH muvozanatida ishtirok etadi. Bundan tashqari buyraklar suv muvozanatini, ya'ni organizmdagi suyuqlik hajmini boshqarishda ham ishtirok etadi. Demak, buyraklar suyuqlik hajmini qanday qilib deydigan bo'lsak, demak, mana bunday bochkani tasavvur qilamiz, bochkani, va bu bochkani mana jo'mragi bor. Hamda bu bochkani ichidagi suyuqlik ma'lum bir ko'rsatkichda, ya'ni mana yarmida saqlanishi kerak deb tasavvur qilamiz, mana tasavvur qilamiz. Va endi agarda suyuqlik hajmi ortadigan bo'lsa,
Nima qilamiz biz? Mana bu jo'mragini ochamiz va ortiqcha suyuqlikni chiqarib yuboramiz. Xuddi shunaqa buyraklar ham agarda qon aylanib yurgan qon hajmi, aylanib yurgan suyuqlik hajmi ortadigan bo'lsa, buyraklar ortiqcha suyuqlikni chiqarib yuboradi va suv muvozanatini boshqarishda ishtirok etadi. Endi suv bilan birgalikda suvda erigan elektrolitlarni, ya'ni mineral moddalarni natriy, kaliy, xlor, magniy, kalsiy kabi mineralli almashinuvda ham, ya'ni ularni qondagi muvozanatini boshqarishda ham buyraklar ishtirok etadi. Bundan tashqari buyraklarni asosiy vazifalaridan biri bu qonni zaharlardan, ya'ni toksinlardan tozalaydi. Bunda bir narsaga e'tibor berish kerakki, buyraklar odatda qaysi toksinlarni ajratadi, qaysi toksinlardan tozalaydi deydigan bo'lsak, gidrofil, ya'ni suvda eriydigan zaharlardan, toksinlardan himoyalaydi. Chunki ushbu zaharlar yuqorida o'tgan suvda eriydi va buyraklar orqali tashqariga chiqariladi. Shu yo'l orqali buyrak nima qiladi? Qondan zaharni o'ziga oladi hamda uni siydikka o'tkazish orqali qonni o'sha zahardan tozalaydi. Lekin bunda bitta narsaga e'tibor berish kerak, ya'ni o'sha zaharimizni gidrofil xususiyatga ega bo'lishi kerak, ya'ni ushbu toksinlar suvda erishi kerak. Agar ular suvda erimasa, ya'ni ular yog'da eriydigan bo'lsa, lipofil bo'ladigan bo'lsa, ushbu moddalar buyraklar orqali nima qila olmaydi? Ajrala olmaydi. Nega? Chunki lipofil moddalar bular suvda emas, balki yog'da eruvchan bo'ladi, yog'da eriydi. Shu sababli ham buyraklar uni suvda erita olmaydi hamda suvda erita olmaganligi tufayli nima qiladi? Ajrata olmaydi. Endi sizlarda savol bo'lishi mumkin. Lipofil moddalar agar buyraklar orqali ajralmasa, nima orqali ajraladi degan savol tug'ilishi mumkin. Bu savolingizga javob berib ketamiz. Demak, lipofil moddalar, lipofil zaharlar bizada jigar orqali ajraladi. Agarda aniqroq aytadigan bo'lsak, jigarda ishlab chiqarilayotgan o't suyuqligini tarkibida lipofil moddalar organizmni tark etadi. Bugungi mavzuyimizga doir bo'lgani bu gidrofil moddalar, ya'ni suvda eriydigan moddalar, demak, organizmdan chiqib ketayotgan suvga qo'shimcha tarzda nima qiladi? Ajralib chiqadi. Endi sizlarga yana bir ma'lumotni aytib o'tmoqchiman. Hozir yangi slayd ochamiz. Demak, e'tiborimizdaki nima bor? Aylanib yurgan suyuqlik hajmi bor. Bizani qonimizda ma'lum bir hajmga ega. Kim ayta oladi? Bizani organizmimizda qancha hajmda qon bor? Qancha hajmda qon bor? Yana kommentariyga yozamiz. Beş litr, malades Malika. Demak, 5 litr bor. Demak, litr bu hajmni ko'rsatkichi hisoblanadi. Hajmni birligi hisoblanadi va buyraklar mana shu hajmni nima qilyapti? Boshqaryapti. Ya'ni mana bu bochkani bizani organizmimizdagi suyuqliklarni yig'indisi deb oladigan bo'lsak, demak, uni ichida nima saqlanadi? Biz yuqorida aytayotgan qon saqlanyapti mana. Qon saqlanyapti va buyraklar mana shu qonni hajmini boshqarish vazifasini bajaryapti. Qanday deydigan bo'lsak, yana xuddi boyagi aytganimizdek, ya'ni xuddi kran kabi, jo'mrak kabi nima qiladi? Boshqaradi. Ya'ni ortiqcha suyuqlikni chiqarib yuboradi. Agarda suyuqlik miqdori kam bo'ladigan bo'lsa, unda suyuqlikka o'zi ushlab qoladi. Ya'ni buyraklar nimani boshqaryapti? Hajmni boshqaryapti. Endi fizikada shunaqangi bir tenglama borki, ya'ni hajm va bosim bular bir-biriga to'g'ri proporsional. Demak, to'g'ri proporsional nima degani? To'g'ri proporsional bu agarda bitta ko'rsatkich ortadigan bo'lsa, ya'ni hajm ortadigan bo'lsa, bu bosim ham oshadi degan ma'noni bildiradi. Agarda hajm kamaysa,
Nima degani? Demak, bosim ham kamayadi. Bu Bosim degani bizani organizmimizda kamayadi. aylanib yurgan Aylantirmadi. Tirnashib qon bosib tugatdi. hajmi, qon hajmi Ha, oshadigan bo'lsa, yani qon hajmi oshadigan bo'lsa, demak, bas. arterial qon bosimi oshadi. Agarda bizda aylanib yurgan qon hajmi kamayadigan bo'lsa, demak, bosim ham kamayadi. Buni yaqqol misolini biza mana ko'pchiligingizga tanish bo'lgan o'sha hijoma usulida yoki zuluvlarda yoki o'sha oldinlari qon bosimini boshqarishda bilishimiz mumkin. Ya'ni oldinlari odamni qon bosimi oshsa, boshi og'risa nima deyishgan? Qon chiqarib yuborish kerak deyishgan. Ya'ni unga o'sha turli xil yo'llar orqali tomirlarni kesish orqali yoki bu o'sha qadimgi Gretsiyada amalga oshirilgan yoki mana siz bilan biz bilgan hijoma yo'li orqali nima qilinyapti? Ortiqcha qon hajmi olib tashlanyapti. Qon hajmini olib tashlaganimizdan keyin mana aytaylik mana bu bochkamizdan 500 mililitr olib tashladik. Yani qo'pol qilib aytganda 500 mililitr olib tashladik. Demak, hajm kamayyapti va yuqorida aytgan tenglamamiz bo'yicha bosim ham kamayapti va boshi og'riyotgan insonni bosh og'rig'i aynan bosim davleniya hisobiga oshayotgan bo'lsa, demak uni bosimi ham kamayadi. Demak, bu nimadan dalolat beradi? Bu buyraklarni qon bosimini boshqarishda ishtirok etishidan dalolat beradi. Hop, navbatdagi vazifasi bu eritropoyetin moddasini ishlab chiqarish. Hop, kim ayta oladi? Eritropoyetin moddasi nimadi? Kimni xabari bor? Mana aptekada ishlaydiganlar bo'lsa, mana EPO deb eshitgansizlar buni. Eritropoyetin. Aha, eritropoyetin moddasini kim eshitgan? Eritropoyetin. Demak, buyraklarda eritro bu etin degan modda ishlab chiqariladi. Xo'p, eritropoyetinni agar eshitmagan bo'lsanglar, ushbu so'zni mana ikki teng yarimga bo'lamiz. Eritro so'zi mana eritro so'zi nimani eslatadi? Qonga bog'liq nimani eslatyapti? Kommentariyalarda yozamiz. Afsuski endi sizlarni ovozinglarni men eshita olmayapman. Kommentariyada yozamiz. Eritro so'zi nimani eslatyapti? Eritrotsit, molodets Malika. Demak, eritropoyetin bu eritrotsit bilan bog'liq, ya'ni eritrotsitlarni oshiradigan modda. Demak, bizani qonimizda aylanib yurgan eritrotsitlarni, ya'ni qizil qon tanachalarini hosil bo'lishiga ta'sir etadigan modda bu eritropoyetin hisoblanadi va ushbu modda buyraklarda ishlab chiqariladi va mana Xushvaqtov Bekruz aytganlaridek qonni shaklli elementlardan ham asosan eritrotsitlarga ta'sir qiladi va eritropoyez jarayoni ya'ni qizil qon tanachalari hosil bo'lishini oshiradi. Shuning uchun ham demak buyraklarda nima ishlab chiqarilarkan biologik faollikka ega bo'lgan modda, biologik faol modda yoki biologik aktiv modda deymiz. Demak, eritropoyetin bu gormonga o'xshash ta'sir qiladi va bu suyak ko'migiga ta'sir qiladi va suyak ko'migida qizil qon tanachalarini ishlab chiqarishini oshiradi. Ushbu modda eritropoyetin mana EPO ko'rinishida aptekalarda sotiladi va anaqa bo'yicha nima desa bo'ladi? VADA degan tashkilot bor. VADA bu butun jahon antidoping tashkiloti hisoblanadi va ushbu VADAni ro'yxati bo'yicha eritropoyetin doping qatoriga kiritilgan. Nega? Chunki eritropoyetinni qo'llaganimizda nima bo'lyapti? Eritrotsitlarni soni, qizil qon tanachalarini soni ortyapti. Eritrotsitlar bizda qanday vazifani bajaradi? Eritrotsitlar bizda kislorodda transport vazifasini bajaradi. Bu degani eritrotsit ko'p degani hamda ishchi a'zoga sportsmenni oladigan bo'lsak, bu sportsmenni mushagiga nima bo'yapti? Ko'p miqdorda kislorod yetib boryapti va bu sportsmenni vinosливости deymiz, ya'ni chidamliligini oshirib beradi. Shu sababli uzoq masofaga yugurish, marafon, velogonka, mana Tour de France'larni bilasizlar, to'g'rimi? Yoki mana triatlon, biatlon sport turlarida bu nima bo'ladi? Doping sifatida xizmat qiladi. Nega? Bu sportsmenni anaqasini oshirib beradi,
qizil qon tanachalarini, eritrotsitlarni oshiradi va bu sportsmenning kislorod tashuvchanligi yaxshilanib, u o'zini raqiblariga nisbatan nima bo'ladi? Chidamliroq, ularga nisbatan ko'proq masofani charchamasdan bosib o'tadi. Xuddi mana shunaqa eritropoyetinni ishlatgani uchun ham, demak, o'sha Louis Armstrong degan, demak, velo gonkada ishtirok etadigan, Tour de France 5 marta yutgan sportsmen bor. O'sha sportsmenni barcha yutgan, demak, yutuqlari nolga tenglashtirilgan, ya'ni bekor qilingan, chunki o'sha doping sifatida ishlatgani uchun. Demak, bu buyraklarni yana bitta funksiyasi, ya'ni eritropoyetin gormonini ishlab chiqarishi va eng so'nggi buyraklarni funksiyasi sizlar bilan hozir ko'rib chiqadigan bu nima ekan? Bu vitamin D'ni faollashtirishda ishtirok etadi. Demak, biz vitamin D'ni qabul qilganimizda vitamin D asosiy ikkita a'zoga boradi. Birinchi a'zoyimiz bu jigar hisoblanadi. Jigarda vitamin D o'ziga bitta gidroksil guruhi qo'shadi. Bundan so'ng vitamin D nima qiladi? Endi buyraklarga boradi va buyraklar orqali ikkinchi gidroksil guruhi qo'shadi va vitamin D endi faol shaklga o'tdi. Demak, biz bemorga vitamin D berayotganimizda, kalsiferol berayotganimizda u nofaol shaklda, faqatgina u jigar hamda buyrakka borgandan keyin hamda o'ziga ikkita gidroksil guruhi biriktirgandan so'ng faol shaklga o'tadi va o'zini o'sha biologik xususiyatlarini namoyon qiladi. Mana ko'ryapsizlar, bizani buyragimizda qanday ajoyib, qanday judayam ko'p vazifani bajaradigan bag'ri keng a'zo va bizda ko'rib turibsizlar, ikkita buyragimiz mavjud va bu buyraklar loviya shaklida, mana loviya shaklida bo'ladi. Hamda bular qorin sohasida, qorin pardani ortida, qorin bo'shlig'ida joylashadi. Ya'ni qorin pardani ortida, demak, bel mushaklarining ustida, demak, buyraklar yotadi va bu buyraklar, demak, ko'rasiz, juda ham ko'p vazifani bajaryapti va shu sababli eng ko'p qon bilan ta'minlanadigan a'zolardan bittasi ham hisoblanadi. Ana endi pichoqqa olamiz dedik, pichoqqa olib, xuddi demak, nonni, buxonka nonni o'rtasidan keskandaki, mana shu buxonka nonni tasavvur qilamiz, mana. Demak, mana shu buxonka nonni o'rtasidan keskandik, buyrakka ham nima qilamiz? Markazidan kesvomizi hamda buyrakki ichki tuzilishiga nazar tashlamamizi va buyrakki ichki tuzilishiga qaraganimizda biz asosiy ikki xil moddani ko'rishimiz mumkin. Birinchisini mana hozir sariq rang bilan belgilayman, mana sariq rang bilan belgilayapman. Bu modda eng tashqari tomonda joylashyapti va bu moddani biz postloq modda deb ataymiz. Postloq modda. Ushbu postloq moddani ichida, mana qizil rang bilan belgilab ketaman buni, qizil rang bilan uchburchak shaklda, mana uchburchak shaklda, buni yana piramidani ham eslatadi deyishadi, buyrakka mag'iz moddasi joylashadi. Demak, bu moddani biz nima derkanmiz? Mag'iz modda. Mag'iz modda. O'chiringlar, hurmatli Yoki talabalar. ikkinchisi buyrak piramidalari. Piramidalar. Bundan keyin mana piramidani agar bittasini oladigan bo'lsak, mana bunday ko'rinishda. Endi bu piramidani ichida mayda yig'uvchi naychalar bor, yig'uvchi naychalar. Demak, judayam ko'p, millionlab, yuz minglab naychalar joylashgan va ushbu yig'uvchi naychalarni uchi nima qilyapti? Mana bu piramidani uchiga ochilmoqda va ushbu piramidani uchida mayda teshikchalar bor hamda buyrakki po'stloq moddasida ishlab chiqarilgan siydik nima qiladi? Mana bu yig'uvchi naychalar orqali mana bu teshikchalar sohasiga keladi va ushbu teshikchalar sohasida, demak, mana bunday tomchilab nima hosil bo'lyapti? Siydik hosil bo'ladi. Demak, bu yerga siydik ajralyapti va bu siydik buyrakda joylashgan, mana bu yerda joylashgan kichik kosachalar deymiz buni, kichik kosachalarga yig'iladi mana. Kichik kosachalarga yig'ilyapti. Kichik kosachalar o'z navbatida katta kosachalarga yig'iladi. Mana katta kosachalarga. Ular esa o'z navbatida mana nima qilyapti? Siydik jomiga yig'ilyapti.
Agar bu tasvirda yaxshi ko'rinmasa, mana bu yerda ko'rsataman yana boshqatdan. Demak, mana bunday mana buyrak joylashyapti. Hamda buyrakki markazida nima modda joylashar ekan? Mana mag'iz modda joylashyapti. Mana mag'iz modda uchburchak shaklda va mana shu mag'iz moddani atrofida mana ko'k rang bilan chizaman. Mana bunday nima bo'lar ekan? Kichik kosachalar bo'lar ekan. Bu kichik kosachalar nima qiladi? Mana bu yig'uvchi naychalar orqali kelayotgan siydikni o'ziga yig'ib olish vazifasini bajaradi. Kichik kosachalar qo'shilib mana bunday yirik kosachani hosil qiladi. Mana katta kosachani va katta kosachadan so'ng bizada nima bo'lar ekan? Mana buyrak jomi sal qalin bo'lib ketib qoldi. Buyrak jomi bo'ladi va buyrak jomi bevosita siydik nayiga davom etadi va siydik nayi pastga tushib, mana ikki tomonlama siydik nayi pastga tushib bizada qovuqqa tushadi. Demak, yuqoridagi aytganlarimizdan shunday xulosa kelyaptiki, siydik buyrakni po'stloq moddasida ishlab chiqariladi, po'stloq moddasida va po'stloq moddasida ishlab chiqarilgan siydik nima bo'lyapti? Mayda naychalar orqali yig'uvchi naychalarni yig'indisi, demak mana bu yig'uvchi naychalar qo'shilib qo'shilib nimani hosil qilar ekan? Buyrakki mag'iz moddasini hosil qiladi va mana shu mag'iz modda orqali mana nima ishlab chiqarilyapti? Siydik ishlab chiqarilmoqda. Va bu siydik yig'iladi, mayda kosachalar orqali yirik kosachalarga, u yerdan siydik jomi orqali, demak, siydik tufagiga kelib tushadi va siydik tufagidan o'sha chiqaruv nay orqali organizmni tark etadi. Hop, shu joygacha kimda nima savol bor, hurmatli o'quvchilar? Agar savolinglar bo'lsa, bemalol chatga yozishinglar mumkin. Hop, savollarni bemalol yozaveramiz chatga, uyalmasdan. Boy darsi boshida aytganimdek, eng yomon savol bu berilmagan, ya'ni bunaqani ichida talabani o'quvchini ichida qolib ketgan savol. Hop, savol yo'q ekan. Savol yo'q bo'lsa unda davom etamiz. Ana endi mana shu buyrakki po'stloq moddasiga batafsilroq, chuqurroq qaraymiz. Demak, mana shu buyrakki po'stloq moddasini agar kattalashtirib qaraydigan bo'lsak, savol kelibdi. Jon bilan kosacha. Hop, kosacha bu etigilik kichkinaroq tuzilma. Jon bu bitta bo'ladi. Buyrak jomi bitta bo'ladi. Kosachalar bir nechta bo'lishi mumkin. Buyrak jomi bitta bo'ladi. Ya'ni kichikkina kosacha yig'ilib, mana katta kosachani hosil qilyapti. Mana bu kichkina bo'lsa, bu katta kosacha hosil bo'lyapti. Bu yerda ham mana kichkina kosachalar yig'ilib, katta kosachani. Katta kosachalar esa o'z navbatida yig'ilib, bir donagina nimani hosil qiladi? Buyrak jomini. Demak, mana bu qizil rang bilan belgilaysiz. Mana buni hammasi buyrak jomi deb ataladi. Jom bitta bo'ladi. Jommichi, mana bunaqa voronkaga o'xshatsangiz ham bo'ladi mana. Voronka. Demak, bu voronkaga nima kelyapti? Bu voronkaga boyagi kichik kosachalarni yig'indisi kelyapti. Hop, Malika, qandli diabetdagi o'zgarishlarni sal keyinroq olib qolamiz. Agar bu haqida gapiradigan bo'lsak, fikr buzilib ketadi. Shuning uchun darsimizni oxiriga olib qo'yilik. Dars oxirida savolingizga javob beraman. Hop, demak, nima qilamiz? Mana bu postloq qismini kattalashtirib qaravamiz va postloq qismi nimadan iboratligini qaraymiz. Demak, postloq qismi bizada buyrakka yozib qo'yamiz bu narsani. Morfo funksional birligi. Bu nefron. Demak, po'stloq moddani kattalashtirsak, po'stloq modda nimadan iboratligini ko'ramiz. Judayam ko'p nefronlardan iboratligini ko'rsak bo'ladi. Va har bitta buyrakda 1 millionga yaqin, har bitta buyrakda 1 millionga yaqin nefronlar mavjud. Demak, jami bizda har bitta buyragimizda 1 milliondan bo'lsa, 2 millionga yaqin nima bor ekan? Nefron bor ekan.
Demek mana bu buyragimizde de agar mikroskopda kattalaştırıp karasak mana şu buyrakki posloq kısmıda 1 milyonga yakın nefron yani buyrakki morfofunksional birligi. Morfofunksional birlik nima deydigan bo'lsa ile yani buyrak vazifasini bajara oladigan buyrakning eng kichkina qismi. Yana bir marta buyrakki vazifasini bajara oladigan buyrakki eng kichkina qismini biz nima derkanmiz? Nefron deb atıyoruz ve bana şunday nefronlardan nemeyken her bitti büyürekte 1 milyonga yakın var eken. 1 milyonga yakın var. Ve hani endi nefronun tüzülüşünü karidiyen bulsak nefron bir neşte kısımlardan ibaret. Demek ki birinci kısmı bu büyürek koptokçası. Ondan keyin Shumlansky Bauman kapsulası geledi. Yok ki onu bazı bir adabiyatladı. Fakat yine Bauman kapsulası deyiladi. Bundan keyin proksimal egri bugri kanalçalar, genli halkası, distal egri bugri kanalçalar ve yig'uvchi naychalardan iboratligini ko'rishimiz mumkin. Ve bularni sizlarga yanada tushunarliroq bo'lishi uchun mana bu yerda boshqatdan chizamiz. Demek mana boyaga yetgan buyragimizda buyrakdan bizda mana jom chiqib ketyapti. Jom kichik kosachalar ve katta kosachalarni yig'inishidan hosil bo'ladi. Endi bu jomni optiramiz deyman, mana jomni yo'qotib turib, buyrakka kirayotgan arteriyaga, ya'ni buyrak arteriyasiga e'tibor beramiz. Ya'ni buyrak arteriyasi buyrakka kirgandan so'ng nima bo'ladi? Buyrakni segmentlarga mos ravishda 5 bo'linadi. U esa navbatda o'z navbatda yana bo'lakchalarga bo'linadi. Bo'lakchalar aroga bo'linadi va eng oxiri yoysimon arteriya bo'lib yakunlanadi. Ya'ni boyagi piramida bo'ladigan bo'lsa, mana bu piramidan atrofidan qon tomir kirib boradi va bu yerda mana bunday yoysimon arteriya bo'lib yakunlanadi. Va mana shu bitta yoysimon arteriyani olamiz, mana yoysimon arteriya. Uni oldida nima bor ekan? Demak, buyrakka mag'iz moddasi yoki buyrak piramidasi. Mana piramidasi. Va mana shu yoydan nima chiqar ekan? Mana bunday olib keluvchi arteriya deb ataymiz, olib keluvchi arteriyalar chiqadi. Endi yana bir marta aytaman, mana bunday yoysimon arteriya va yoysimon arteriyadan nima qilyapti? Olib keluvchi arteriola. Olib keluvchi arteriola. Yoki buni biz afferent deymiz, afferent ilmiy nomi bor. Afferent arteriola deb ataladi. Nimaga olib keladi degan savol tug'iladigan bo'lsa, demak biz aytdikki, bu yerda bizada buyrakki nefronida mana bunday kapsula mavjud. Bu kapsulani man yon tarafidan chizyapman. Aslida esa bu xuddi nima desa bo'ladi? Xuddi savatga o'xshab, xuddi yoki tarvuzni qobig'iga o'xshab har tomondan qoplab turadi. Buning uchun sizlarga mana bu slaydni ochamiz. Mana yana bir marta aytamiz. Mana bu yoysimon arteriyadan chiqayotgan mana qon tomiri yoysimon arteriyadan va ushbu qon tomirdan mana nima bo'yapti? Kapsulaga bizada olib keluvchi arteriola kelyapti. Yana bir marta mana bu rasmimizga qaraymiz. Demak, yoysimon arteriyadan mana bo'laklar arosi chiqadi. Qalinroq chizib qo'yamiz va undan nima chiqyapti? Mana olib keluvchi arteriola va uni ikkinchi nomini nima dedik? Mana afferent arteriola dedik. Afferent olib keluvchi. Nimaga olib keluvchi desak, agarda buni yo'nalishiga qaraydigan bo'lsak, bu qayerga qarab kelyapti? Boyaga yetayotgan Bauman yoki Shumlansky Bauman kapsulasiga qarab kelyapti. Shuning uchun ham u nima bo'yapti? Olib keluvchi bo'yapti. Kapsulaga olib keluvchi. Yana boyagi prezentatsiyamizga qaraymiz. Demak, nefronni tuzilishiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, mana bu qon tomirimiz bizda olib keluvchi arteriola deyiladi va u Shumlansky Bauman kapsulasining ichiga kiradi. Mana kapsulani
tashqari tomondan ko'rishinglar mumkin. Mana xuddi tuxumni qobig'iga o'xshab yoki o'sha tarvuzi po'chog'iga o'xshab nima qilyapti? Boyagi qon tomirlarimizni har tomonidan o'rab olgan. Lekin biz uni ichini ko'rish uchun nima qilyapmiz? Mana yarmini kesib, xuddi ana kinder syurpriz deylik, mana kinder syurprizni ana yaxshi o'xshashligini o'zim hozir kashf qildim. Demak, kinder syurprizni yarmiga o'xshab mana ochdik va mana shu Shumlyanskiy Baumann kapsulasini ichida boyagi olib kelgan arteriyolamizni mana bunday chigal bo'lib ketganini ko'rishimiz mumkin. Mana bu tasvirimizga qaytamiz. Demak, olib keluvchi arteriyola bu yerda nima bo'lyapti? Mana bunday chigalni hosil qilyapti. Mana chigal hosil bo'lyapti va mana shu hosil bo'lgan chigalni biza nima deymiz? Buyrak kop tokchasi deb ataymiz. Kop tokcha. Yoki lotinchasiga buni glomerulus deyiladi. Demak, buni nomi nima ekan? Buyrak kop tokchasi. Buyrak kop tokchasi nima bilan qoplangan? Buyrak kop tokchasi atrofidan, demak, Shumlyanskiy Baumann kapsulasi bilan mana qoplangan bo'ladi. Yana boyagi 3D-imizga qaytamiz va aytgan gaplarimiz bor. Ya'ni mana 6 raqami bilan biz nimani ko'rishimiz mumkin? Buyrak kop tokchasini ko'ramiz. Uni atrofida mana Shumlyanskiy Baumann kapsulasi joylashgan. Ana endi ushbu arteriyamizni kop tokchani hosil qilgandan so'ng nima qilyapti? Buyrakka tark etyapti. Mana bunday chiqib ketyapti. Shu sababli bu qon tomirimizni nomi olib ketuvchi. Demak, bu olib kelyapti. Bunisi esa nima qilyapti? Shumlyanskiy Baumann kapsulasidan chiqib ketyapti. Shuning uchun ham buni nomi olib ketuvchi arteriola. Yoki buni biz efferent deymiz. Efferent. Demak, koptokchaga qarab yo'nalsa bu olib kelyapti. Agarda koptokchadan chiqib ketish yo'nalishida bo'lsa bu olib ketyapti. Shu sababli birinchisi olib keladigani afferent, olib ketadigani efferent. Olib ketadigan efferent. Ular ikkalasi nimani hosil qilyapti? Mana markazda buyrak koptokchasini hosil qilyapti. Buyrak koptokchasini hosil qilyapti va koptokcha atrofidan Shumlyanskiy Baumann kapsulasi bilan qoplangan. Xo'p, shu joygacha tushunarlimi hurmatli o'quvchilar? Savollar yo'qmi? Tushunarli. Savollar yo'q, tushunarli. Yozmayapman, kichkinalashtir. Hammasi tushunarli. Xo'p, rahmat. Yani endi davom etamiz. Demak, nefronni o'ziga to'xtaladigan bo'lsak, nefronni birinchi qismi bu buyrak kop tokchasi. Nefronni ikkinchi qismi bu Bauman kapsulasi. Bauman bu olimni ismi. Bauman kapsulasi. Bauman kapsulasi. Ana endi Shumlyanskiy Baumann kapsulasini davomi mavjud. Buning uchun men davomini sal boshqacha rang bilan chizaman. Demak, Shumlyanskiy Baumann kapsulasi nima qilyapti? Mana keyingi kanalchaga davom etyapti va e'tibor bergan bo'lsanglar, men bu kanalchani to'g'ri emas, mana bunday qiyshiq, egri bugri tarzda chizaman va bu kanalchani nomi ham o'zi shunaqa. Bu kanalchani nomi 3 raqamini qo'yamiz. Demak, birlamchi egri bugri kanalcha deyiladi. Birlamchi egri bugri kanalcha. Yoki bu kanalchani ikkinchi nomi mavjud, uni biz proksimal egri bugri kanalcha deb ataymiz. Demak, nefronni uchinchi tarkibiy qismi bu nima ekan? Proksimal egri bugri kanalcha. Nimaga proksimal degani? Bu yaqin degani, ya'ni koptokchaga yaqin bo'lgan egri bugri kanalcha va u yana davom etadi va pastga mana bunday yo'nalib nimani hosil qilyapti? Mana bunday halqani yoki buni biz nima deymiz? Qovuzloq deymiz. Demak, bu 4-chi qismimizni yashil rang bilan chizdim. Yaxshiroq yashil bilan chizaylik. Mana 4. Demak, buni nomi, bu ham avtor nomiga qo'yilgan, insonning nomiga qo'yilgan.
genli qovuzlog'i, genli qovuzlog'i yoki genli halqasi deb ataladi. Genli halqasi. Demak, yana bir marta qaytaramiz. Olib keluvchi naycha Shumlansky Bauman kapsulasini ichiga kiryapti va nimani hosil qilyapti? Buyrak koptokchasini hosil qilyapti va chiqib ketyapti. Demak, buyrak koptokchasi bu nefronni birinchi qismi. İkinci kısmı bu koptokçanın atrofida joylashgan Shumlansky Bauman kapsulası. Kapsula o'z navbatida nimaga davom etyapti? Proksimal birlamchi egri bugri kanalchaga davom etyapti. Undan so'ng bizda nima boshlanyapti? Mana bunday halqa, buni biz genli halqasi deymiz. Genli halqasidan so'ng bizda navbatdagi egri bugri kanalcha boshlanadi. Va bu egri bugri kanalchamizning nomi ikkilamchi egri bugri kanalcha yoki ikkinchi nomi distal egri bugri kanalcha deyiladi. Demak, bu yerda proksimal bo'lsa, bu yerda distal egri bugri kanalcha. Va eng oxirida ushbu ikkilamchi yoki distal kanalchamiz bizada nimaga davom etadi? Yig'uvchi naychaga davom etadi. Ya'ni distal kanalchalar nimaga quyilar ekan? 6. Yig'uvchi naychalarga davom etadi. Esinglarda bo'lsa, boyagi buyrakka mag'iz qismi piramidasi nimadan iborat degan edim? Demak, mana shunday yig'uvchi naychalarning yig'indisidan iborat degan edim, to'g'rimi? Demak, yuqorida aytayotgan yuz minglab nefronlarimizni nima qilarkan? Yig'uvchi naychalari orqali, distal kanalchasi orqali yig'uvchi nay gullanadi. Endi bitta yig'uvchi nayni oladigan bo'lsak, bitta yig'uvchi nayga o'rtacha 10tadan 20tachaga bo'lgan nefron to'g'ri keladi. Ya'ni mana bu yerda joylashayotgan o'sha minglab, 10 minglab, 100 minglab yig'uvchi naychaga ko'rib turganingizdek, har bittasiga 10tadan 20tagacha bo'lgan nima to'g'ri kelyapti? Distal kanalcha to'g'ri kelyapti. Va mana shu tuzilmalarni hammasini biz birgalikda nima deymiz? Nefron deb ataymiz. Nefron deb ataymiz. Endi boyagi 3D tasvirimizga e'tibor qaratamiz. Yana boyagi aytgan gapimiz bu olib keluvchi arteriola. Undan keyin mana nima chiqib ketyapti? Olib ketuvchi arteriola chiqib ketyapti va bu yerda nima hosil bo'lyapti? Buyrak koptokchasi. Buyrak koptokchasini atrofi nima bilan o'ralgan? Kapsula bilan o'ralgan va bu kapsulani biz Shumlansky Bauman kapsulasi deb ataymiz. Shumlansky Bauman kapsulasi mana ko'rasizlar nimaga davom etyapti? Mana to'g'ri bo'lmagan egri bugri kanalchaga davom etyapti va bu egri bugri kanalcha birlamchi egri bugri kanalcha yoki proksimal egri bugri kanalcha deb ataladi. Endi bu egri bugri kanalchamiz mana pastga qarab yo'nalyapti va halqani yoki qovuzloqqa hosil qilyapti va shu sababli bu qovuzloqqa mana to'r raqami bilan keltirilgan genli qovuzlog'i yoki genli halqasi deb ataladi. Genli halqasidan so'ng mana qalinroq bo'lgan navbatdagi egri bugri kanalchalar boshlanyapti va bu kanalchalarning nomi ikkilamchi egri bugri kanalchalar yoki distal kanalchalar deyiladi va ushbu distal kanalchalar mana ko'rasizlar nimaga yig'ilyapti? Yig'uvchi nayga yig'ilyapti va bitta yig'uvchi nayga o'rtacha 10tadan 20tachaga bo'lgan nefronlar to'g'ri keladi. Va mana shu tuzilmalarni hammasini biz birgalikda nima deb ataymiz? Nefron deb ataymiz. Ana endi tasavvur qilinglar, har bitta buyragimizda 1 millionga yaqin mana shunday nima bor? Nefronlar mavjud. Nefronlar mavjud. Hop. Nefronni tuzilishi bo'yicha kimda nima savol bor? Tuzilishi bo'yicha savol bormi? Yo, hammasi tushunarlimi? Agar tushunarli bo'lsa, plus qo'yib yuboramiz kommentariyaga. Agar tushunarli bo'lsa, kommentariyaga plus qo'yamiz. Hop, malatsi, malatsi. Hop, endi nefronni
tuzilishini tushunib bo'lsanglar, hurmatli o'quvchilar, endi sizlar bilan biza qanday qilib siydik hosil bo'lishini ko'rib chiqamiz. Qanday qilib siydik hosil bo'lishini ko'rib chiqamiz. Xo'p, demak, mana olib keluvchi arteriola keldi. Bu yerda mana boyaga yetib o'tgan koptok chamzani hosil qildi va olib ketuvchi arteriola bo'lib chiqib ketdi. Demak, bunday chizib qo'yamiz. Mana qon tomir olib keluvchi va mana olib ketuvchi arteriolalar. Ularni atrofida mana shu Shumlansky Bauman kapsulasi mavjud. Va ular nimaga davom etyapti? Proksimal egri bugri kanalchaga. Proksimal egri bugri kanalchaga davom etyapti. Xo'p, muxlisi bu darsimizni birinchi ochiq darsimizni bo'yapti. O'sha eshitsangiz, hozir ancha tushunib olasiz. Demak, siydik hosil bo'lish bosqichlari. O'zingizga kichkinagina sarloha qilib qo'yasizlar. Siydik hosil bo'lish bosqichlari. Oldindan aytib qo'yaman, 3 ta siydik hosil bo'lish bosqichi bor va birinchi siydik hosil bo'lish bosqichini biza filtratsiya deb ataymiz. Filtratsiya. Demak, birinchi siydik hosil bo'lish jarayoni filtratsiya deb ataladi. Endi buni mexanizmini kelaylik ko'rib chiqamiz. Demak, biz sizlar bilan yuqoridagi tuzilmalar bilan tanishib oldik, ya'ni bunisi olib keluvchi arteriola vas afferens, bunisi esa vas efferens. Ana endi e'tibor bilan qaragan bo'lsanglar, men olib keluvchi arteriolani va olib ketuvchi arteriolani chizayotganimda, olib keluvchi arteriolani diametrini katta qildim, olib ketuvchi arteriolani diametrini esa kichkina qildim. Demak, vas afferens va vas efferens o'rtasida, ya'ni olib keluvchi va olib ketuvchi qon tomirlarini o'rtasida nima bor ekan? Ularni o'rtasida tafovut bor ekan va bu tafovut ularni diametrida ekan. Demak, olib ketuvchi arteriolani diametri nima ekan? Olib keluvchidan katta. Bu bizaga nima beradi? Bu bizaga shu narsani beradiki, buni tasavvur qilishingiz uchun mana yoz paytini eslaymiz. Yoz paytida mana hammamiz ko'chaga suv sepganmiz, to'g'rimi? Mana endi hozir ichimlik suviga taqiq bo'yapti. No, oldinlari biz nima qilardik? Shlankadan ko'chaga suv separdik, to'g'rimi? Suv separdik va suv sepayotgan paytda agarda biz barmog'imiz bilan mana bu shlankani chetini yopadigan bo'lsak, ya'ni shlankani diametrini kamaytiradigan bo'lsak, nima bo'ladi? Suvni napori ortadi. Demak, suv kuchliroq napor bilan chiqishi boshlaydi. Nega? Chunki biz diametrni kamaytirganimizda shlankani ichidagi qon bosim nima qilyapti? Oshyapti. Demak, bu bizga nima xulosani beradi? Agarda biz trubani yoki qon tomiri diametrini kamaytirsak, demak, nima bo'yapti? Qon bosim oshyapti. Ya'ni diametr hamda qon bosim bir-biriga teskari proporsional. Buni teskari proporsional. Demak, bu degani agarda trubani yoki qon tomiri diametri oshadigan bo'lsa, nima bo'ladi? Qon bosim pasayadi, ya'ni teskari proporsional bo'ladi. Yoki naоборот, agarda diametr kamayadigan bo'lsa, kichiklashadigan bo'lsa, qon bosim nima qiladi? Qon bosim ortadi. Va bu yerda nima bo'ladi? Vas afferens bilan vas efferens o'rtasida diametr farqi bo'lgani uchun mana bu koptokchada bosim nima bo'ladi? Bosim qora rang bilan chizaylik ko'rinishi uchun koptokchani ichida bosim yuqori bo'ladi. Bu yerda bosim yuqori. Xo'p, bosim yuqoriligi nima beradi deydigan bo'lsak, bosim yuqoriligi koptokchada gidrostatik bosimni paydo qiladi. Gidrostatik bosimga olib keladi. Bu nima uchun kerak? Bu shuning uchun kerakki, biz agarda qon tomiri devoriga qaraydigan bo'lsak, mana bu
koptokchani devoriga qaraydigan bo'lsak, u uzluksiz emas. Ya'ni unda mana bunday nima bor? Teshikchalari bor. Demak, qon tomiri devorida mana bunday mayda teshikchalar bo'ladi. Mayda teshikchalar. Bu asosan bu koptokchaga tegishli. Ana endi shlankamizda ham mana shunday teshikchalar bo'lsa va biz barmog'imiz bilan yopsak nima bo'ladi? Demak, shlankani ichidagi suv nima qilishi boshlaydi? Mana bunday tashqariga chiqishi boshlaydi. Xuddi shu jarayon buyrak koptokchasida ham sodir bo'ladi. Ya'ni olib keluvchi tomir va olib ketuvchi tomir o'rtasida diametr, ya'ni tomir hajmini, tomir o'lchamini farqi bo'lganligi tufayli bu yerda gidrostatik bosim paydo bo'lyapti va gidrostatik bosim bo'lganligi tufayli bu yerdagi qon tomirdan suyuqlik nima qilishni boshlaydi? Suyuqlik Shumlanski Bauman kapsulasiga o'tishi boshlaydi. Shumlanski Bauman kapsulasiga o'tishi boshlaydi. Va endi nega bu jarayon filtratsiya deb aytiladi deb so'raydigan bo'lsanglar, endi mana bu qon tomirini kattalashtirib chizaman. Mana qon tomiri devori, qon tomiri devori chalkmasligi uchun mana buni ham olib qo'yamiz. Demak, bu qon tomiri ichidagi qismi mana. Mana bu yo qon tomiri ichi. Juda ham kattalashtirilgan holatda chizdim. Demak, qon tomiri ichida, mana koptokchadagi qon tomiri ichida qon bor. Qonda boyagi sil aytib o'tgan qonni shaklli elementlar mana eritrotsit, trombotsit va mana yashil rangda chizamiz, leykotsitlar suzib yuribdi. Ana endi boyagi bosim farqi tufayli bu yerda nima paydo bo'lyapti? Diametr farqi tufayli bu yerda bosim oshyapti va shu sababli qonni suyuq qismi, ya'ni buni biz plazma deymiz, nima qiladi? Boyagi teshikchalarimiz orqali chiqishi boshlaydi. Bundan tashqari, agarda biz Shumlanski Bauman devorini ham oladigan bo'lsak, kapsulasini devorini, uni ham devori mana bunday hujayralararo bo'shliqdan iborat. Va qon nima qiladi? Mana shu bo'shliqqa orasidan o'tadi. Mana bo'shliqqa orasidan o'tadi. Demak, nima bo'lyapti? Faqatgina mayda moddalar, mayda bo'lgan moddalar, kichik dispersli moddalar boyagi qon tomiri devoridan hamda Shumlanski Bauman kapsulasidan o'tyapti. Lekin shaklli elementlar va shaklli elementlarga qo'shimcha qon oqsillari mana bu teshiklardan o'ta olmaydi. Shu sababli ham buni xuddi boyagi elakdan unni o'tkazganga o'xshatsak bo'ladi. Ya'ni bu qon tomiri devori bilan Shumlanski Bauman kapsulasini devoridan mayda narsalar o'tyapti, lekin yirik narsalar qolib ketyapti. Boyagi filtratsiya jarayoni, ya'ni sidikki hosil bo'lishini birinchi bosqichi. Demak, bundan sili bilan nima xulosaga kelyapmiz? Bundan sili bilan shuna xulosaga kelyapmizki, gidrostatik bosim tufayli qonni suyuq qismi, qonni mayda qismi Shumlanski Bauman kapsulasiga o'ta oladi. Yirik molekulalar bo'lsa nima qilyapti? Shu boyagi koptokchada qolyapti va vas efferents orqali bu yerdan oqib ketmoqda. Qonni suyuq qismi nima qilyapti? Boyagi Shumlanski Bauman kapsulasiga tushyapti. Va bu yerda bizlarda nima hosil bo'ladi? Bizlarda bir lamchi sidik. Endi bir lamchi sidikki tarkibiga e'tibor beradigan bo'lsak, nima bo'ladi? Bir lamchi sidikki tarkibi qon plazmasiga yaqin bo'ladi. Nega? Chunki mana bu jarayonga e'tibor qaratadigan bo'lsak, nima bo'lyapti? Faqatgina mayda moddalar va suyuq moddalar o'tyapti. Shuning uchun ham birlamchi sidik tarkibiga ko'ra plazmani eslatadi. Demak, birlamchi sidik tarkibida nima bo'ladi? Birlamchi sidik tarkibida glyukoza bo'ladi. Birlamchi sidik tarkibida aminokislotalar bo'ladi. Birlamchi sidik tarkibida demak, natriy, kaliy, kalsiy, magniy kabi minerallar bo'ladi. Birlamchi sidik tarkibida suv bo'ladi. Demak, bizga boyagi aytgan plazmani eslatadi. Lekin nima bo'lishi kerak emas? Shaklli elementlar va oqsil bo'lishi kerak emas.
Agarda siydikki tarkibida eritrotsit paydo bo'ladigan bo'lsa, demak bu ham qandaydir kasallikdan dalolat beradi. Buni biz gematuriya deymiz, ya'ni siydikda qonni bo'lishi. Agarda siydikda leykotsitlar bo'lsa, bu ham kasallikdan dalolat beradi. Buni biz leykotsit uriya deymiz, ya'ni siydikda leykotsitlarni bo'lishi. Yoki siydikda oqsilli bo'lishi ham qandaydir bir kasallikdan dalolat beradi. Bunday holatda biz proteinuriya deb ataymiz, ya'ni siydikda oqsilli bo'lishi. Demak, yuqorida sanab o'tilgan filtrdan o'tishi kerak bo'lmagan moddalar nima bo'lishi kerak ekan? Filtratsiyadan o'ta olmasligi kerak va vas efferens orqali tark etishi kerak. Endi birlamchi siydikki miqdoriga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bir kun davomida bizada 180 litrga yaqin, 180 litrga yaqin nima hosil bo'ladi? Birlamchi siydik hosil bo'ladi. Demak, 24 soat davomida bizada nima bo'lar ekan? 180 litrga yaqin birlamchi siydik hosil bo'ladi va buni agar minutga oladigan bo'lsak, minutiga buyraklarga 100-120 mililitr boyagi plazma keladi va mana shu 100-120, 100-120dan nima hosil bo'ladi? Birlamchi siydik hosil bo'ladi. Hop, demak bu siydik hosil bo'lishini birinchi bosqichi, ya'ni filtratsiya bosqichi deb ataladi. Filtrlanib, ya'ni elakdan o'tib mayda moddalar o'tib ketyapti, yirik moddalar bo'lsa o'ta olmayapti. Demak, bu nima ekan? Siydik hosil bo'lishini birinchi bosqichi. Ana endi e'tibor bilan birlamchi siydikki tarkibiga qaraydigan bo'lsanglar, birlamchi siydik tarkibini qarasanglar, bunda biz uchun kerakli bo'lgan glyukoza bor, bu yoqda aminokislotalar bor, kerakli minerallar bor, to'g'rimi? Nima qilish kerak? Ushbu minerallarni qayta so'rib olish kerak, chunki bu organizmga kerak moddalar, to'g'rimi? Shuning uchun ham bu moddalarni nima qiladi? Bizani organizmimizni o'ziga qaytadan so'rib oladi. Nefronni tuzilishini boshqatdan chizib qo'ydim. Yana bir marta buyrak koptokchasi, Shumlansky-Baumann kapsulasi, proksimal egri bugri kanalcha, genli qovuzlog'i, distal kanalcha va yig'uvchi nay. Endi aytamanki, yana bir marta takrorlab, hurmatli o'quvchilar, birlamchi siydikda foydali moddalar bor va bu ularni siydik orqali chiqarib yuborish, oddiy qilib aytganda, nevrogenni organizm uchun foydasiz. Shuning uchun ham nima qiladi? Mana shu siydikka ajralib chiqayotgan glyukozani, aminokislotani yana qaytadan o'ziga so'rib oladi va siydik hosil bo'lishini ikkinchi bu bosqichini biza reabsorpsiya deb ataymiz. Reabsorpsiya. Demak, reabsorpsiya bosqichida nima bo'ladi? Boyagi Shumlansky-Baumann kapsulasida filtr bo'lgan mana bu foydali moddalarimizni qaytadan nima qilinadi? Qonga qayta so'rilishi boshlaydi. Ya'ni nima qilamiz? Shu kerakli moddalarni o'zimizga qaytadan so'rib olamiz va bu bosqichda biz nima derkanmiz? Reabsorpsiya deymiz. Demak, birinchi navbatda aminokislotalar bilan glyukoza so'riladi. Shuning uchun ham siydikda ozgina miqdorda shakar bo'ladi. 3.3 dan 5.5 millimolgacha. Lekin undan ortib ketadigan bo'lsa, уже kasallikdan dalolat beradi. Demak, bu degani bizga chiqarayotgan glyukoza ham qayta so'riladi, aminokislotalar ham so'riladi. Shu bilan birgalikda proksimal kanalchalarda bizda nima so'rilyapti? Yuqorida sanab o'tgan minerallarimiz, ya'ni natriy, kaliy, xlor va shu ular bilan birgalikda suv minerallari qayta so'rib olinmoqda. Demak, bu reabsorpsiya jarayoni butun o'sha proksimal kanalcha sohasida, genli qovuzlog'i sohasida, ya'ni distal kanalchalar sohasida sodir bo'ladi. Va mana bu distal kanalchalar sohasiga kelganda, endi siydik hosil bo'lishi uchinchi bosqichi boshlanadi. Uchinchi bosqichi. Bu bosqichini biz sekretsiya deb ataymiz. Sekretsiya. Nimaga sekretsiya? Agarda darsimizni boshini eslaydigan bo'lsak, organizmda hosil bo'lgan zaharli moddalar, ularni biz nima dedik? Toksinlar dedik.
Ve qanday taksirle deydigan bo'lsak, gidrofil, ya'ni suvda eriydigan taksirlar nima qiladi? Bu yerdan chiqib ketish kerak. Shu sababli ham mana shu zaharlar distal kanalcha sohasida nima qilinadi? Boyagi sidikka ishlab chiqariladi va bu yerda endi bizda nima hosil bo'ladi? Ikkilamchi sidik hosil bo'ladi. Ikkilamchi sidik. Yani endi reabsorpsiya jarayonini ozgina joy esimdan chiqib qopti. Reabsorpsiya jarayonida boyagi filtratsiya bo'lgan birlamchi sidikka 99 foizi nima qilinadi? Qayta so'rib olinadi. Ya'ni 180 litrimizdan 178,2 litre endi matematik hisoblaydigan bo'lsak nima qilinar ekan? Qayta so'rib olinadi. Ya'ni reabsorpsiya qilinadi va ikkilamchi sidikka taxminan 1,8 litr boyagi aytgan ko'rsatkichlarimiz, ya'ni 1,5 bilan 2 ni o'rtachasi. Demak, ikkilamchi sidigimizni nima qilar ekan? 1,8 litr atrofida, bu o'sha 1,5 dan 2 gacha nima ekan? Ikkilamchi sidik hosil bo'ladi va ikkilamchi sidik nima qiladi? Boyagi distal kanalchalar orqali yig'uvchi nayga tushadi. Yig'uvchi naylar orqali yig'ilib, yig'ilib, yig'ilib boyagi kichik kosachaga, kichik kosachadan katta kosachaga, katta kosachadan sidik jomiga va u yerdan sidik pufagiga qarab harakatlanadi. Demak, biz sizlar bilan nimani bilib oldik? Sidik hosil bo'lishini 3 bosqichini. Demak, sidik hosil bo'lishini 1-bosqichi bu filtratsiya deb ataldi. Sidik hosil bo'lishini 2-bosqichi bu reabsorpsiya bosqichi, qayta so'rib olinish bosqichi va sidik hosil bo'lishini 3-bosqichi bu sekretsiya, ya'ni zaharli moddalarni ishlab chiqarish bosqichi. Hop, sidik hosil bo'lishi bo'yicha kimda nima savol bor, hurmatli o'quvchilar? Nima savol bor? Agar hamma narsasi tushunarli bo'lsa, yana bir marta plus qo'yib yuboramiz kommentariyaga. Plusla kelyapti. Hop, bu joygacha tushunarli bo'lsa, bu joyga tushunarli bo'lsa, ana endi boyagi dorilarga yaqin joyiga kelyapmiz, hurmatli o'quvchilar, yani qiziq joyiga kelyapmiz. Mana boyagi sidik hosil bo'lish davrlari, birinchisi mana filtratsiya bosqichi, ikkinchisi bu reabsorpsiya bosqichi va uchinchisi bu sekretsiya bosqichi. Endi diuretik dori vositalarini tushunish uchun, sidik haydovchi dori vositalarini tushunish uchun biz bitta mexanizmni bilishimiz kerak. Bu mexanizm nimadan iborat? Prezentatsiyani qo'yib olaylik. Demak, sidik ajralishi, organizmdan suyuqlikka chiqib ketishi bevosita bizda bitta mineral bilan bog'liq. Bu asosiy mineral. Bu mineralimizning nomi natriy. Nimaga natriy? Natriy bizda osmotik faol modda hisoblanadi. Osmotik faol modda. Osmotik faol modda nima degani? Mana natriyni oladigan bo'lsak, natriy ionini oladigan bo'lsak, natriyni eng yaqin do'sti bor bizani organizmda. Bu sizlar yaxshi eslab qolishingiz uchun aytaman va natriyni eng yaqin do'sti bu suv. H2O. H2O. Demak, natriy har doim yurganda nima qiladi? O'zini yoniga o'rtog'ini chaqirib oladi va natriyni do'sti bu nima ekan? Bu suv ekan. Natriy suv bilan o'ralib yuradi. Buni qanday qilib sizlarga isbotlab berishim mumkin? Juda ham oddiy isboti bor. Mana biz barchamizni nimani yaxshi ko'ramiz? Biz barchamizni chips yaxshi ko'ramiz mana. Biz barchamiz qurtni yaxshi ko'ramiz, to'g'rimi? Biz barchamiz tuzlamani yaxshi ko'ramiz. Endi ko'pchiligimiz balki kimdir yomon ko'rar. Demak, chips, qurt, tuzlama va shu kabi sho'r narsalarni yaxshi ko'ramiz. Biz bilamizki, tuzni formulasi, sho'rlikka beradigan tuzni formulasi nimadir? Natriy xlor.
Ana endi mana shu sho'r narsalarni iste'mol qilganingizdan keyin nima qilgingiz keladi? Demak, sho'r narsani iste'mol qilganingizdan keyin odam suv ichkisi keladi. Nega? Chunki biz sho'r narsani iste'mol qilganimizda bizani organizmimizga nima tushyapti? Natriy tushyapti va shu natriy o'ziga kimni talab qiladi endi? O'rtog'ini, do'stini talab qiladi. Do'stini chaqirgin manga deydi. Shuning uchun ham bizda chanqoq hissi paydo bo'ladi va biza suv iste'mol qilamiz. Endi nimaga biza natriy haqida gapirdik? Demak, diuretik dori vositalari, diuretiklar, siydik haydovchi dori vositalarini mexanizmi nimaga qaratilgan? Siydik haydovchi dori vositalarining mexanizmi organizmdan ortiqcha suyuqlikni aniqroq aytadigan bo'lsak, ortiqcha suvni chiqarib yuborishga qaratilgan. Ana endi biz suvni o'zini chiqarib yubora olmaymiz. Biz suvni chiqarib yuborish uchun nimani yo'qotishimiz kerak? Natriyni yo'qotishimiz kerak. Agarda biz organizmdan natriyni chiqarsak, natriyga qo'shib nimani ham chiqarib yuboramiz? Suvni ham chiqarib yuboramiz. Shuning uchun diuretik dori vositalarini ta'sir mexanizmi, asosiy ta'sir mexanizmi organizmdan natriyni chiqarishga qaratilgan. Hop, biz qanday qilib organizmdan natriyni chiqarishimiz mumkin? Bor ketgin deya olmaymiz-ku, to'g'rimi? Biz natriyga bor ketgin deya olmaymiz. Buni o'rniga nima qilamiz? Buni o'rniga boyagi siydik hosil bo'lishini ikkinchi jarayoni, ya'ni natriyni so'rib olinishini buzamiz. Demak, agarda biz natriyni mana bu kanalchalar orqali so'rmasak, natriy nima qiladi? Natriy siydik bilan birgalikda chiqib ketadi organizmdan. Demak, natriy siydik bilan chiqib ketsa, o'zi bilan birga nimani olib ketadi? O'zi bilan birgalikda suvni olib ketadi va biz qanaqa effektga erishamiz? Diuretik effektga, ya'ni siydik haydovchi effektga erishamiz. Demak, bundan shu narsa kelib chiqyaptiki, organizmdan natriyni chiqaradigan dori vositalari, natriy uretik dori vositalari bevosita qanaqa ta'sirga ega? Diuretik ta'sirga ham ega. Demak, biz bemorga diuretik dori vositalarini berganimizda qaysi jarayonni buzar ekanmiz? Natriyni qayta so'rilish jarayonini, natriyni reabsorpsiya jarayonini buzar ekanmiz. Endi hozir sizlar bilan har bitta mana shu diuretiklarni qanday ta'sir qilishini birma bir ko'rib chiqamiz mexanizmlar bilan birgalikda. Demak, mana biza yana o'sha hammamizga tanish bo'lgan Shumlansky Bauman kapsulasini va bu yerda mana proksimal egri bugri kanalchani endi tushunarli bo'lishi uchun to'g'ri chizdim. Atak bu nima ekan? Birlamchi egri bugri kanalcha. Ho, bu yerda natriyni qanday qilib reabsorpsiyasini buzishimiz mumkin? Demak, qaranglar, yaxshilab e'tibor berib, mana bu yerdagi qon tomir, o'sha buyrak kapta ko'chasidagi qon tomir. Demak, ushbu qon tomiri ichida boyaga aytgan natriyimiz bor edi, to'g'rimi? Natriy filtratsiya bo'lib qayerga o'tdi? Shumlansky Bauman kapsulasiga o'tdi. Ana endi proksimal kanalchada. Endi bizani organizmimiz nima qiladi? Bizani organizmimiz ushbu natriyni so'rib oladi. Demak, bu yerda bizada proksimal kanalchalarni hujayrasi bor. Bu hujayra nima qilyapti? Bu hujayra mana bu natriyni so'rib olyapti. Nima hisobiga so'rib oladi? Natriyni so'rib olish mana bu yerda joylashgan maxsus transportyor tashuvchi hisobiga amalga oshadi. Bu tashuvchi ayirboshlovchi shoxobchaga o'xshaydi, ayirboshlovchi kioskaga o'xshaydi. Bu tekinga natriyni ichkariga o'tkazib qo'ymaydi. Bu nima qiladi? Hujayrani ichida joylashgan vodorod ionini oladi-da, tashqariga chiqaradi. Ya'ni endi oddiy boyagi magazindagi misol bo'lsa, boyagi pulni oladi, pulni olib o'rniga nima beryapti? Mana tovar beryapti, to'g'rimi? Demak, bu yerda natriy
vodorod pompası yoki transportyoru joylashgan. Transportyor. Demak, bu nima qilyapti? Bu proksimal kanalchadagi vodorod ionini olyapti transportyor. Uni buyrakki bo'shlig'iga chiqaryapti. Buyrakki bo'shlig'idan natriyni qayta so'rayapti. Natriy bu yerdan nima qiladi? Bu hujayradan qonga o'tib ketadi. Demak, bu yerda bizda mana qon tomir devori bor. Qonga qayta so'rayapmiz. Endi bizda diuretik effektga ega bo'lishi uchun nima qilishimiz kerak? Mana shu yerdagi natriyni hosil bo'lishini buzishimiz kerak. Bu yerdagi natriy hosil bo'lishini qayta so'rayolishini buzish uchun bizga birinchi navbatda qanday qilib mana bu vodorod ioni hosil bo'layotganini tushunib olishimiz kerak sizlar bilan. Bu vodorod ioni qanday hosil bo'ladi? Bu vodorod ioni proksimal kanalchani devoridagi hujayradagi suv hamda hayot jarayonida hosil bo'layotgan, nafas jarayonida hosil bo'lgan karbonat angidritni qo'shilishidan hosil bo'ladi. Bunda suvga agar karbonat angidritni qo'shadigan bo'lsak, bizada nima modda hosil bo'ladi? Karbonat kislota H2CO3 hosil bo'ladi. Demak, kislota hosil bo'ladi va bu jarayonni boshqaradigan fermentning nomi karb angidraza fermenti. Demak, karb angidraza ta'sirida suv va CO2 qo'shilyapti va bu dissotsiatsiyaga uchraydi, ya'ni parchalanadi-da, bu yerda vodorod ioni hosil bo'ladi va bu yerda HCO3 bikarbonat hosil bo'ladi. Bikarbonat yana qonga so'rilib ketadi. Vodorod bo'lsa nima bo'lyapti? Natriyga almashib, hujayradan tashqariga chiqyapti mana. Endi biza bu jarayonni buzishimiz kerak, ya'ni natriyni hujayrani ichiga kirishini buzishimiz kerak. Shuning uchun ham biz nima qilamiz? Biza mana bu karb angidraza inhibitorini beramiz, ya'ni mana shu fermentni bloklaymiz. Natijada bizda H2CO3 hosil bo'lmaydi. H2CO3 bo'lmagandan keyin vodorod ham, bikarbonat ham hosil bo'lmaydi. Vodorod bo'lmagandan keyin natriy ham nima qila olmaydi? Hujayrani ichiga kira olmaydi. Hujayrani ichiga kira olmaydi. Demak, biz nima qilamiz? Biz karb angidraza mana bu fermentni inhibitorini beramiz va bu yerdagi vodorod ionini miqdorini kamaytiramiz. Shuni hisobiga endi bizani hujayramizni ayri boshlay olmaydi va ayri boshlay olmagandan keyin vodorod tashqariga chiqmaydi, natriy bo'lsa ichkariga kirmaydi. Demak, bu guruhimizning nomi birinchi o'rinda ko'rib chiqadigan diuretikimizning nomi karb angidraza inhibitori. Demak, bu guruhi yaqqol vakili, buni sizlar eshitgansizlar, diakarb dori vositasi. Diakarb. Hop. Hammaga tushunarli bo'ldimi? Kimda nima savol bor? Demak, birinchi dori vositamiz nima ekan? Diakarb dori vositasi. Diakarb. Demak, diakarb nima qilyapti? Diakarb karb angidraza fermentiga ta'sir qilyapti va karbonat kislotani hosil bo'lishini tormozlayapti. Biz vodorod ionini yo'qotyapmiz. Vodorod ioni bo'lgandan keyin natriy nima qila olmaydi? Boyagi qonga reabsorbsiya bo'la olmaydi. Reabsorbsiya bo'lmagandan keyin nima qiladi? Organizmni tark etadi. Demak, biza birinchi guruh siydik haydovchi dori vositasi, ya'ni karb angidraza inhibitorlarini qanday ishlashini bilib oldik. Bobur, iltimos chizmayin doskaga. Hop. Ushbu siydik haydovchi dori vositamiz tushunarli bo'ldimi hammaga, hurmatli o'quvchilar? Tushunarli bo'lsa bitta plus qo'yib yuboramiz. Karb angidraza inhibitorlari
Tünerli bazı. Hop. Sarvinoz hoz gidroxlorotiazidlarga boramiz hozir sekin-sekin ketyapmiz. Hop, hammaga tushunarli bo'libdi. Malatsi, tushunarli bo'lsa juda ham xursandman. Ana endi biz anaqani ikkinchi qismiga o'tamiz. Demak, ikkinchi siydik haydovchi dori vositalariga. İkinci siydik haydovchi dori vositalari bizda endi genli qovuzlog'i bilan bog'liq. Demak, halqa bilan, genli halqasi bilan bog'liq. Demak, bu yerda ham bizda nima bo'lar ekan? Hujayralarimiz joylashgan. Mohiroy, nima savolingiz bor? Iltimos, SMS ko'rinishida yozsangiz savolingizni, menda anaqa ishlamayapti kolonka. Hop, ular savollarni yozguncha davom ettirib turamiz. Demak, ikkinchi guruh siydik haydovchi dori vositalarimizni, bularni ta'sir mexanizmi qanaqa? Bu siydik haydovchi dori vositalarimizni ko'rvastalar qatta ta'sir qilyapti. Bular genli halqasida, genli halqasi. Va bu qanday yo'l orqali amalga oshadi? Bu yerda ham hujayrani devorida, mana bu yerda nima bor? Transportyor mavjud. Ya'ni boyaga aytgan hujayramizaga nima qilib beradi? Transport qilib berish vazifasini bajaradi, ya'ni o'tkazib berish vazifasini bajaradi. Bu transportyor qanday ishlaydi? Bu transportyor qondagi nima uzr? Birlamchi siydikdagi natriyni oladi, birlamchi siydikdagi kaliyni oladi, hamda birlamchi siydikdagi xlorni olib nima qiladi? Ularni uchalovini reabsorbsiya qiladi. Qayta so'rib oladi. Demak, bu yerdagi transportyor natriyni, kaliyni hamda ikkita xlorni birgalikda nima qilyapti? Simport qilyapti, ya'ni birgalikda qayta so'rayapti, reabsorbsiya qilyapti. Biz shu yo'l orqali nima qilyapmiz? Bu yerdagi natriy, kaliy hamda xlorni yo'qotyapmiz. Ana endi, bizi mana shu sohaga ham ta'sir etishimiz mumkin. Mana shu sohaga ham ta'sir etishimiz mumkin. Va bu sohaga ta'sir etadigan diuretiklarni bizi halqali diuretiklar deymiz. Nimaga? Chunki boyaga aytganimizdek, genli halqasiga ta'sir qilyapti. Va bu diuretiklarni bizi halqali diuretiklar deb ataymiz. Diuretiklar. Va bu diuretiklarga mana ko'pchiligingiz bilasizlar, eng kuchli bo'lgan diuretik, ya'ni furosemid dori vositasi kiradi. Furosemid, tarosemid dori vositalari. Demak, halqali diuretiklar nima qilyapti? Genli halqasiga ta'sir qilyapti va bu yerdagi ham natriyni, ham kaliyni, ham xlorni reabsorbsiyasini qayta so'rilishini buzyapti. Va bu yerda e'tiborga loyiq jihat shundaki, organizmdagi 70-75 foiz natriyni reabsorbsiyasi aynan genli qovuzlog'i sohasiga to'g'ri keladi. Demak, bizga halqali diuretikka berganimizda 70-75 foiz natriyni qayta so'rilishi buziladi. Bu degani halqali diuretiklar eng kuchli diuretik hisoblanadi, chunki natriyni reabsorbsiyasini qayta so'rilishini eng kuchli buzayotgan dori bu nima ekan? Furosemid, halqali diuretik hisoblanadi. Lekin bu diuretik kuchli diuretik bo'lishiga qaramay, buni nojo'ya ta'siri ham bor. Ya'ni natriy bilan birgalikda bitta nimani reabsorbsiyasi buzilyapti? Kaliyni reabsorbsiyasi buzilyapti. Bu degani natriy ham, kaliy ham birgalikda organizmni nima qiladi? Tark etadi. Kaliy bizda hujayrani o'tkazuvchanligiga, yurakka faoliyatiga kerak bo'lgan mineral hisoblanadi va bu organizmdan chiqib ketganligi tufayli bemorda nima kuzatiladi? Gipokaliemiya belgilari kuzatiladi. Ya'ni yurak ritmini buzilish holatlari, demak, mushaklarda holsizlik holatlarida, ya'ni kaliy yetishmovchiligi bilan nima bo'lsa, o'sha kamchiliklar, ya'ni gipokaliemiya holati kuzatiladi. Siydikki mana bunday tez haydash furosemid orqali haydashi, ya'ni kuchli siydik haydashi bizga farsirlangan kuchaytirilgan diurez deb ataymiz. Ya'ni siydikki ko'rib turganingizdek nimasi
asosiy qismi, natriyni asosiy qismi halqa sohasida so'riladi, genli halqasida va biz mana shu sohadagi natriy reabsorpsiyasini buzamiz va bu dori vositalarini biz nima deb atayotganmiz? Halqali diuretiklar deb atar ekanmiz. Demak, bu ikkinchi guruh diuretiklarimiz halqali diuretiklar. Ana endi proksimal naychalardan keyin genli qovuzlog'idan keyin bizda nima boshlanardi? Bu yerda mana distal naychalar boshlanardi. Mana distal naychalar bilan chiroyli qilib chizamiz mana va bular nimaga davom etadi? Yig'uvchi naycha sohasiga davom etadi. Mana yig'uvchi naycha. Demak, distal naycha sohasida ham, distal naycha sohasida ham mana bu yerda nima bor? Hujayralarimiz bor. Ya'ni reabsorpsiyada ishtirok etadigan hujayralar bor. Bo'yab qo'yilu ajralib turishi uchun. Demak, bu hujayralarimiz ham nima qiladi? Bu hujayralarimiz ham natriyni kaliy bilan birgalikda reabsorpsiya qiladi. Ya'ni bular ikkalasi birgalikda hujayra devorida joylashgan qizil rang qilaylik. Mana hujayra devorida joylashgan transportyor orqali reabsorpsiya qilinadi. Ya'ni natriyam, kaliyam birgalikda nima bo'lar ekan? Reabsorpsiya bo'ladi. Lekin bu yerdagi natriyni reabsorpsiyasi taxminan 5% atrofida. Endi mana shu yerga ham ta'sir etadigan bizda diuretiklarimiz mavjud va mana shu diuretiklarni boya savol berishdi. Tiazidli diuretiklar deymiz. Tiazidli diuretiklar. Demak, tiazidli diuretiklar ham nima qilyapti? Mana bu transportyor faoliyatini buzyapti. Natijada natriy va kaliy reabsorpsiya bo'lmay organizmni tark etyapti. Lekin agarda biz furosemid bilan, ya'ni halqali diuretiklar bilan bularni solishtiradigan bo'lsak, demak, bular halqaliga nisbatan kuchsizroq. Nega? Chunki genli halqasida 70-75% natriy so'riladi. Tiazidli diuretiklar, ya'ni distal kanalchalar sohasida bo'lsa, bor yo'g'i 5% yaqin nima bo'ladi? Natriy reabsorpsiya bo'ladi. Shuning uchun ham halqali tiazidga nisbatan kuchliroq, lekin bilan o'xshash jihati halqalida ham, tiazidlida ham nima bo'ladi? Organizm kaliyni yo'qotadi. Shu sababli bularda nojo'ya ta'sir sifatida gipokaliemiya hamda yurak ritmini buzilishi va holsizlik holatlari kuzatilishi mumkin. Va eng so'nggi diuretiklarimiz bular o'sha distal naychalarni tugash sohasi va yig'uvchi naychalar sohasida joylashgan hujayralar. Ushbu hujayralar qanday mexanizm orqali natriyni so'rib oladi? Bu hujayralar natriyni so'rib olishi uchun bular natriy kaliy transportyoridan foydalanadi. Nima qiladi? Ya'ni hujayrani ichida bizda kaliy moddasi ko'p, naychalarni bo'shlig'ida esa bizda natriy moddasi ko'p bo'ladi. Shu sababli hujayrani devorida joylashgan mana bunday transportyorimiz kaliyni chiqaradi, natriyni esa ichkariga so'rib oladi. Normada. Ana endi biza mana shu yerga ta'sir etadigan diuretikka bersak, ya'ni transportyor faoliyatini buzsak, demak, kaliy ham tashqariga chiqa olmaydi, natriy ham reabsorpsiya bo'lmaydi. Natriy reabsorpsiya bo'lmagandan keyin nima bo'ladi? Tashqariga chiqib ketmoqda. Va biz nimaga erishyapmiz? Biz kaliyni hujayra ichida saqlab qolamiz, organizmda saqlab qolamiz va natriyni chiqarib yuboramiz. Va bu guruh diuretiklarni biz kaliy saqlovchi, kaliyni olib qoluvchi diuretiklar deb aytamiz. Ya'ni bu diuretiklarimiz nima qilyapti? Bu diuretiklarimiz kaliyni organizmda saqlab qolyapti, natriyni reabsorpsiyasini buzyapti, qayta so'rilishini. Shu sababli natriy organizmni tark etyapti. Va bu diuretiklarimizga biz o'sha spironlakton yoki mana sizlar bilgan Vera Spiron dori vositasini kiritamiz. Demak, xavfsiz diuretiklardan, lekin slabiy diuretik, kuchsiz diuretik hisoblanadi, chunki bu yerda bizda taxminan 1-2% ga yaqin natriy reabsorpsiya bo'ladi. Demak,
Asrı bo'yicha bizda halqali diuretik kuchli, ya'ni tez diurez chaqirmoqchi bo'lsak, biz furosemiddan foydalanamiz. Agar o'rtacha kuchlikda chaqirmoqchi bo'lsak, tiazidlidan. Agar uzoq muddatli bemorni davolaydigan bo'lsak, unda kaliy saqlovchi yoki karbongidraza ingibitorlarini berganimiz yaxshi. Va ko'rib turganingizdek, diuretiklarni berayotganimizda, ayniqsa halqali va tiazidli diuretiklarni berayotganimizda, biz nima qilishimiz kerak? Bemorga обязательно o'sha kaliy preparatlarini, ya'ni panangin, aspartam kabi dori vositalarini berishimiz kerak, chunki yuzaga kelishi mumkin bo'lgan nojo'ya ta'siri oldini olish maqsadida. Va bundan tashqari bizda 5-chi guruh diuretikimiz bor. 5-chi guruh diuretikimiz. 5-chi guruh diuretikimizni biz osmotik diuretiklar deb ataymiz. Ularni men alohida yozdim mana. Osmotik diuretiklar. Osmotik diuretiklar nimasi bilan farq qiladi? Osmotik diuretiklar xuddi natriyga o'xshab osmotik faollikka ega, demak bularga biz magnitol, machevina kabi dori vositalarini kirgizamiz. Bular nima bo'ladi? Bular organizmga yuborganimizda boshqa hujayralar orqali o'zlashtirilmaydi. Faqatgina o'zgarmagan holatda boyagi olib keluvchi arteriola orqali nimaga yetib keladi? Shumlanski Bauman kapsulasiga yetib keladi. Endi bu yerda sal sxematik chizdim va o'sha osmotik diuretiklarimiz nima qiladi? Boyagi qondan o'zgarmagan holatda Shumlanski Bauman kapsulasiga o'tadi. Lekin bu diuretiklarning o'ziga xos xususiyati, bular ham o'zini yonida nimani ushlab yuradi? Suvni ushlab yuradi. Demak, bu moddalarimizni qon orqali nefronga filtratsiya bo'lganida o'zi bilan birgalikda nima qilar ekan? O'zi bilan birgalikda suvni olib chiqib ketadi. Va shu yo'l orqali siydik haydovchi effektiga erishamiz, ya'ni osmotik diuretiklarni effektiga erishamiz va osmotik diuretiklar odatda reanimatsion kasalliklarni davolashda, misol uchun miya shishi bo'lsa, o'pka shishi bo'lsa, asosan o'sha og'ir holatlarda biz osmotik diuretiklarni o'sha tomir orqali yuboramiz va bu ortiqcha suyuqlikni nima qiladi? Organizmdan olib chiqib ketish vazifasini bajaradi. Shunday qilib, hurmatli o'quvchilar, biz sizlar bilan 5 ta guruh diuretiklarni ko'rdik. Demak, birinchisi bu karbongidraza ingibitorlari, ikkinchi diuretiklar halqali diuretiklar, bunga furosemidni kirgizdik. Uchinchi diuretiklarni guruhi bu tiazidlarni guruhi, gidroxlortiazid kiradi bunga va to'rtinchisi kaliy saqlovchi diuretiklar, verashpironlar. Va bularni hammasini umumlashtiradigan belgisi bular nima qilyapti? Organizmdan natriyni chiqarib yuboryapti. Ya'ni natriyni qayta so'rilishiga, qayta reabsorbsiya bo'lishiga to'sqinlik qilyapti. Shu sababli natriy bechora so'rila olmay nima qilyapti? Siydik bilan tashqariga chiqib ketyapti. Natriy ketayotganda nima qiladi? O'zi bilan o'zini eng yaqin do'stini oladi, ya'ni suvni olib chiqib ketadi. Shu yo'l orqali biz nimaga erishamiz? Diuretik effektga erishamiz. 5-chi guruhimiz bu osmotik diuretiklar. Bu osmotik diuretiklarni o'zi natriyga o'xshab o'zini tuta oladi, ya'ni o'zi bilan suvni olib keta oladi. Shu sababli biz bu dori vositalarini bemorga berganimizda bu dori vositalari qondan siydikka, o'sha siydik yo'llariga chiqadi va o'zi bilan birgalikda suvni olib chiqib ketadi. Va biz siydik haydovchi effektga erishamiz. Xo'p, kimda nima savol bor shu joygacha, hurmatli o'quvchilar? Kimda nima savol bor? Savolinglar bo'lsa yozinglar, bo'lmasam tushungan bo'lsanglar pluslarni qoldiramiz. Hop, mana savol kelibdi. Indopamidni tushuntirib bera olasizmi? Sarvinoz, yaxshi savol. Indopamid mexanizmi bo'yicha tiazidli diuretiklarga yaqin. Demak, u nima qiladi? U ham o'sha gidroxlortiazidga o'xshab, distal kanalchalar sohasida natriy va kaliyni reabsorbsiyasini buzadi. Shuni hisobiga natriy tashqariga chiqib ketadi va o'zi bilan birgalikda suvni olib chiqib ketadi. Hop, Maftuna, videoni zapisini o'sha Grand Farm anaqalariga, adminlariga yozsangiz tashlab berishadi.
agar lozim ko'rishsa tashlab berishadi. Endi bu narsa tushunarli bo'lsa, diuretiklarni qo'llashga ko'rsatmalarga to'xtab o'tamiz. Demak, diuretiklarni qo'llashga asosiy ko'rsatma bu arterial gipertenziya, ya'ni qon bosimini oshishi. Boyagi aytganimdek, qonni hajmi bilan qonni bosimi bir-biriga to'g'ri proporsional dedim. Demak, yana boyagi bochkamizni eslaymiz. Bochkadagi jo'mrak orqali biza suvni chiqarib yuborsak, nima bo'ladi? Biza hajmni kamaytiramiz. Hajm kamaygandan keyin bosim ham nima qiladi? Kamayadi. Shu sababli ham siydik haydovchi dori vositalari nima qilinadi? Arterial gipertenziyada yoki qon bosimini oshishda qo'llaniladi. Yoki turli xil genezdagi shishlar deyilyapti. Ya'ni o'sha oyoqdagi shishlar, yurak hisobiga yoki boshqa kasalliklar hisobiga kelib chiqqan shishlarda ham nima qilinadi? Biza ortiqcha suyuqlikka chiqarib yuborish orqali o'sha suyuqlik hajmini kamaytiramiz, yurakka tushayotgan yuklamani kamaytiramiz. Bundan tashqari yurak yetishmovchiligida ham qo'shimcha preparat sifatida qo'llanilishi mumkin va shu bilan birgalikda yana forsirlangan diurez, ya'ni organizmdan zaharlarni chiqarish uchun boyagi furosemiddan yoki o'sha manit manitolidan, ya'ni osmotik diuretiklardan foydalaniladi. Bu dori vositalarini nojo'ya ta'sirlari bo'lsa, mana eng ko'pi mana o'sha tiazidli diuretiklarda gipokaliemiya, ya'ni qonda kaliy miqdorini kamayib ketishi, natriy miqdorini kamayib ketishiga olib kelishi mumkin. Bundan tashqari natriy kaliy bilan birgalikda ko'p suv chiqib ketgani uchun gipovolemiya holatlari, ya'ni qon hajmini kamayib ketish holatlari bo'lishi mumkin. Qon kamayib ketgandan keyin qon bosimi juda ham tushib ketishi mumkin. Buni biz gipotenziya deymiz. Bundan tashqari buyrak faoliyatini buzib, bu dori vositalari nojo'ya ta'siri siydik kislotani miqdorini oshirib yuborishi mumkin. Bundan tashqari qondagi qand miqdoriga ta'sir etadi va glyukozani miqdorini oshirishi mumkin. Giperglikemiya chaqiradi. Bundan tashqari azot miqdorini oshirib yuboradi qondagi va metabolik alkalozga olib kelishi mumkin. Halqali diuretiklar bular ham asosiy nojo'ya ta'siri bu gipokalemiya, aritmiyalar chaqirishi mumkin. Boyagi aytganimizdek qon bosimini pasayib ketishiga olib kelishi mumkin. Qon hajmini kamayishiga olib kelishi mumkin. Demak, qondagi o'sha siydik kislota miqdorini oshishiga olib kelishi mumkin. Umuman zaharlanishga olib kelishi mumkin. Kaliy saqlovchida eng kam o'sha nojo'ya ta'sirlardan bittasi. Demak, bu qonda kaliyni oshirib yuboradi. Boya kamayib ketsa, bunda giperkaliemiya bo'ladi. Turli xil tirishishlar, tortishishlar bilan birgalikda bu metabolik atsidozga sabab bo'lishi mumkin. Bundan tashqari ginekomastiya, ya'ni ko'krak bezlarida o'sha og'riqli holatlar, shish holatlariga sababchi bo'lishi mumkin. Va karbongidrazi ingibitorlari bilan gipokaliemiyaga va metabolik atsidozga sababchi bo'lishi mumkin bo'ladi. Hop, shu bilan sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim yakunlandi. Ana endi savollaringiz bo'lsa ko'rib chiqamiz. Bemalol chatga yozishingiz mumkin. Hop, savolinglarni yozguninglarcha boya darsimizni boshida savol bo'ldi. Qandli diabetda buyraklarga qanaqa ta'sir qiladi degan savol bo'ldi. Qandli diabetda qonda qand miqdori, glyukozani miqdori oshib ketadi. Qonda glyukozani miqdori oshib ketadi qandli diabetda. Hop, hozir keyingi rasmni ochib olaylik slaydda. Mana qon tomir, moslashtiraylik. Mana qon tomir. Demak, uni ichida normada glyukoza bo'ladi, qand bo'ladi biz iste'mol qilgan. Endi agarda uni miqdori oshib ketadigan bo'lsa, glyukoza qon tomiri devoriga o'tirib olish xususiyatiga ega. Demak, qon tomiri eritrotsitlarni devoriga o'tirib oladi va qon tomiri mo'rtlashishiga, uni tezda jarohatlanishiga, uni xususiyatlarini buzilishiga olib keladi. Va xuddi shu narsa buyrakdagi qon tomirlarida ham sodir bo'ladi va buyrakda o'sha mayda qon quyilish holatlari, mayda jarohatlanish holatlari sodir bo'ladi. Va birinchi o'rinda o'sha glyukoza juda ham ko'p bo'lib ketgani uchun boyagi elegimizni o'zini faoliyatini yaxshi bajara olmaydi. Shuning uchun ham boyagi
qand nimaga o'tib ketib qoladi? Siydikka o'tib ketib qoladi va siydikka o'tgandan keyin o'zi bu ham osmotik faollikka ega. Shu sababli ham o'zi bilan birga suvni olib chiqib ketadi. Shuning uchun ham qandli diabetda tez-tez hojatga borgisi keladi, ya'ni siygisi keladi. Nega? Chunki siydik bilan glukoza chiqib ketyapti, a glukoza bo'lsa, o'zi bilan birgalikda suvni olib chiqib ketadi. Suv chiqib ketgandan keyin nima qiladi? Odam chanqaydi va qo'shimcha suv iste'mol qilgisi keladi. Agarda bu jarayon yana ham davom etaveradigan bo'lsa, boyagi buyrakka filtratsion qobiliyati buziladi va filtratsion qobiliyat buzilgandan keyin endi uje boyagi eritrotsitlar yoki oqsil nima qiladi? Qon tomirdan tashqari chiqishi boshlaydi va bizda siydikda oqsilli siydikda eritrotsitlarni ya'ni gematuriya va proteinuriya holatlarini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, Mohiroy savol beryaptilar. Siydik rangini to'qlashi nimadan bo'ladi? Siydik rangini to'qlashi bilirubin moddasini oshib ketishidan bo'lishi mumkin yoki jismoniy faollikdan bo'lishi mumkin. Bu asosan bilirubinga bog'liq yoki yana bitta anaqa bor, karotin degan modda bor. Demak, karotinoidlarni iste'mol qilsak ham, demak, u ham sarg'ayishga sababchi bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, ba'zi bir dori vositalari, mana oddiy misol, nitroksalinni iste'mol qilsa ham, u ham siydik rangini to'qlashiga olib keladi. Uni rangini to'qlashishi o'sha bilirubinni oshishidan, lekindan tashqari uni shaffofligi degan tushuncha bor. Prozrachnost deyiladi. Agar tiniqligi buziladigan bo'lsa, demak bu ham qandaydir shamollash va yallig'lanish jarayonidan dalolat beradi. Xo'p, savollar yo'q bo'lsa, unda bugungi darsimizga yakun yasaymiz, hurmatli o'quvchilar. Mana ko'rib turganingizdek, darsimiz juda ham foydali, juda ham o'sha bilimlarni oshirishga yordam beradi. Shunga agar kimda kim o'zini ustida ishlamoqchi bo'lsa, agar kimda kim o'zini shu bilimlarini yanada oshirmoqchi bo'lsa, o'zimizni kursga sizlarni taklif qilib qolaman. Buning uchun o'sha Grand Farm ijodkor Grand Farm adminlariga murojaat qilishingiz kerak. Ular sizlarga o'sha registratsiya qilib, dars bo'ladigan kun va vaqtini belgilab berishadi. Endi agar savolingiz bo'lsa, o'sha Grand Farmga ham berishingiz mumkin. Men bo'lsam sekin prezentatsiyani yakunlayman.